Sizlar Qancha insonlar kirma hujum dunyodagi bu eng og'ir Hop, biz marta paydo bo'ldik, mana bu vaqtdan joyda mayli. Yig'ilish emas. Bir nafaslik yo'l ekan ikki dunyo orasi. Qalbimni dog'lab ketding, ko'zim oqu qorasi. Men qaydanam bilibman shum taqdirni qahrini, totish nasibamligin, farzandonimiz sahrini. Hop, Qora ko'zim, qo'limdan uchib ketgan yulduzim, ko'z tekkan ko'zmunchog'im, o'rgilay sendan o'zim. Bolam 17ga kirolmagan bolam. Hop, do'stlar. Dard ko'rib yolg'iz dunyo ko'rolmagan bolam. 17ga kirolmagan bolam. Dard ko'rib yolg'iz dunyo ko'rolmagan bolam. Gullamay so'lgan gulim, bag'rimdan yulday o'lim, kelin bo'lib oq ro'mol o'rolmagan bolam. Oqshom oq kapalakka aylangan voy qizim, sog'indim izlaringni, izlab yuribman qizim. Gullamay so'lgan gulim, bag'rimdan yulday o'lim, kelin bo'lib oq ro'mol o'rolmagan bolam. Oqshom oq kapalakka aylangan voy qizim, sog'indim izlaringni, izlab qaytgan. Nima qilamiz? E'tibor farishtam, begim tilsochi, taqdirga toz berishdan o'zgan nochim. E'tibor farishtam, begim tilsochi, taqdirga toz berishdan. Sizlar uchun Tohirjon Mahkamov kuylaydi. Taqdirni o'yin kim bilib, kim qarshimda tursan boshing egib jim. Taqdirni o'yin kim bilib, kim qarshimda tursan boshing egib jim. Endi biz begona begona. Do'stlar, Birinchi sevgim, endi biz begona begona. Sen meni armonim, birinchi sevgim. Do'stlar, nima qilamiz? Xudoga nidolar qildim. Ha, ha. Mayliga nidolar qildim. Sen meni armonim, birinchi sevgim. Birinchi like blok videomiz qachondir 1000 ta obunachi kelsa, shu like blokda ikkinchi qismida olaman. Yo, bitta emas, bo'pti. 3 ta obunachi kelsa, mana kattalashdi. Sen sirlaring yecha olmadim, armonsan bir to'yib kuta olmadim. Yulduzsan sirlaring yecha olmadim, armonsan bir to'yib kuta olmadim. Ketdim deb ketdim, Hadi bu- kecha olmadim. Sen meni armonim, birinchi sevgim. Ketdim deb ketdim deb kecha Qani blok? olmadim. Sen meni armonim, birinchi sevgim. Ha. Mana shu payt haligi o'ris necha ming bolalar sen haligi orqaga tortyapti-yu. Mana shu paytda boshiga bir urib ketaveryaptimi? Hop. Shisha itarib. Hop. Qolib ketyaptimi? Sen kichkinasan deyapti. Sen kichkinasan de. Rus tilini bilmayman. O'zbekcha gapir. O'zbek, O'zbekistonda yashayman, o'zbekchani tushunish kerak bo'lsa. Ha, o'zimizni o'ris tushunish kerak. Shundaymi? O'zbekcha gapiraver. Baqirib baqirib. Sirbatdan desang, ko'tiga tushadi. Haligi qolib ketishyaptimi? Oralig'ida kutib, orqasida yurma. Shasha oldiga o'tib ketaveradimi? Tushundingmi? Hop. Hayda. Shoirlar bo'ldimi firoqlaringga? Hop. Firoqlaringga. Nima kerak? Sen meni armonim, birinchi sevgim. Olmaz. Do'stlar, olmaz. Chunki olmaz. Sen begona, begonalarmiz. Chunki nima endi? Faqat ko'proq daraxt kerak. Aytdim. Rayon ko'proq tushyapti, mayli. Yana sanoq ustida. Kulganimga ishonmang, dilda qayg'u talay. Kulib kulib yengarman dardlarimni har qalay. Kulganimga ishonmang, dilda qayg'u bir talay. Kulib kulib yengarman dardlarimni har qalay. Kulganimga ishonmang, g'amni aldab yuraman. Garchi holim neligin o'zim yaxshi bilaman. Kulganimga ishonmang, g'amni aldab yuraman. Garchi holim neligin o'zim yaxshi bilaman. Dada, yugurolmasam kerak. Oyog'im og'riyapti, yugurolmayman. Qiyin qilmay, iltimos, yugurishda. Sen o'zingga o'zing Mana oyog'im og'riyapti, tez qilyapsiz-da, boshlanmasdan yugurishni boshlayapsiz. A siz qilayotgan. Ha. Orqada Kuldim dunyo ishidan. Hop, do'stlar. Kulganimga ishonmang, alamlarga to'laman. Judo xohlagan kulib kulib o'laman. Kulganimga ishonmang, alamlarga to'laman. Xudo xohlagan kuni kulib kulib o'laman. Kulganimga ishonmang, dilda alam bir talay. Kulib kulib yengarman dardlarimni. Kulganimga ishonmang. Hop, do'stlar, mana. Yengarman dardlarimni. Kulib kulib yengarman dardlarimni. Shularni qo'yamiz. Kulib kulib yengarman dardlarimni. Hop. Hop, do'stlar, mana. Sizlar hammalar shu joyda videomiz tugadi.